Assalomu alaykum, Metaluz obunachilari. Barchalaringga tong xayrli bo'lsin. Mana biz ishimizni boshladik erta tongda. Alloh barakat bersin hammaga. Kunlaring xayrli o'tsin, barakatli o'tsin. A'lo kayfiyat hamisha hamroh bo'lsin. Xo'p, bizda, hurmatli obunachilar va kuzatuvchilar, shunaqa котёл larimiz bizda tayyor bo'lgan. 150 kvadratdan 1000 kvadratgacha bemalol yasab beraveramiz. Xo'p, ishlash funksiyalari avtomatika gaz bo'ladi. Через ventilyator orqali эконом variantini o'ylab topganmiz. Siz belgilagan gradusga chiqqanda shu termostat orqali shu ventilyatorlarni o'chib, ko'miringizni yoki xokingizni расход ini kamaytiradi. Xo'p, bu под заказ qilingan So'x qishlog'iga shunaqa gaz kontrollari bilan qilganmiz. Ozgina gazingizni ham bemalol yondirib, sizga xizmat qilib beradi va albatta gazingizni эконом qilish varianti bor. Xo'p, эконом pechkani shunaqa пушка varianti, bu теплица si bor, yaqinlaringizga jo'natib qo'yasiz, xudo xohlasa. Xo'p, bu краска li varianti. Xo'p, эконом pechkani o'zi va эконом котёл larimiz bor. Albatta buni taglari, сетка si чугунный bo'ladi. Armatura bo'lmaydi. Xo'p, эконом pechkamizni katta varianti ham. Xo'p, bunkeri 25 25, tepa bunkeri 35 ga 60 bo'ladi. Kimga shunaqa mahsulotlar zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, заказ larimiz yaxshi.